Ko'p yillardan beri qurilish sohasida xizmat qilib kelayotgan Toshkent viloyati Zangiota tumanida yashovchi sohasi bo'yicha texnik muhandis Husan Mirzaqulov tejamkor isitish moslamalari ustida 15 yil izlandi. Izlanish natijalari yomon emas. U ishlab chiqqan isitish qozoni tegishli tashkilot mutaxassislari tomonidan o'rganib chiqilib, muvofiqlik sertifikatiga ega bo'ldi. Uning o'ziga xos tomoni energiya tejamkorligi va issiqlikni uzoq vaqt ushlab turishida deya tan olindi. Uni tejamkorligini siri nimada? Gaz yoqqandan keyin yo o'timmi yo ko'mirmi yoqqandan keyin suvning o'ziga hammasini olib qoladida chiqquncha sovib qoladi. Bu yerda ilu qog'oz chiqib ketadi. Hamma suvini suvga beradi. Buni siri tejamkorligi shunda. Ham gazdan yutiladi, ham puldan. Bunday qozonlar istiladigan joyning hajmiga qarab o'rnatiladi. Bittasi 1.5 ming metr kvadrat joyni istadi. Agar ikkita bo'lsa, 4 ming metr kvadrat joyni bemalol issiqlik bilan ta'minlaydi. Bu salkam bitta ko'p qavatli bino degan gap. Mana bu yasa bo'lgandan keyin usti qoplanib, stiklatoldan o'ralib, tayyor holat mana shu. Buni oborib qo'yib ishlatsa 1.5 ming kvadratni bemalol istadi. Tadbirkorimiz o'z faoliyatini kengaytirishi va import o'rnini bosuvchi ushbu mahsulotini ko'p hajmda ishlab chiqarish uchun joy muammosi mavjud. Vaholanki mazkur muammo hal etilganida ko'plab yoshlar ish bilan ta'minlangan bo'lardi. O'rimi katolim sizgata olishim juda qiyin bo'lyapti. Masalan 1.5 ming kvadratni istadisam hech kim ishonmayapti. U bitta katolimga 2 km turbi ketadi. Yo'yam ololmadim, hech narsa qila olmadim. Endi men ko'rgan joyim transformator yaqin edi, o'sha yerda sex qilmoqchi edim. Yom qolib ketdi. Joy kerak, niyatim katta, amalga oshmayapti. Masalan, hozirda urf bo'lgan Italiyada ishlab chiqarilgan xuddi shu turdagi mahsulot narxi kichkinasi 1.5 ming AQSh dollarini tashkil etsa, mazkur isitish qozoni 3 million so'm, kattasi esa 7 million so'm atrofida belgilangan. Qahramonimizning aytishicha, 10 ta ana shunday tejamkor isitish qozonlari loyihasini tayyorlagan. Ulardan faqatgina 2 turi ishlab chiqarishga tatbiq etilgan. Qolganlarini sinovdan o'tkazish va sertifikatlash talab etiladi. Shu o'rinda kunning ayrim voqealari bilan qisqacha tanishib olsak. Bugun Turkmaniston poytaxti Ashxobod shahrida og'ir atletika bo'yicha jahon chempionati start oldi. Unda O'zbekiston terma jamoasining 12 nafar a'zosi ishtirok etmoqda. Mazkur jahon chempionatida Tokyo 2020 yozgi Olimpiya o'yinlari uchun litsenziyalar o'ynaladi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining innovatsion rivojlanish, axborot siyosati va axborot texnologiyalari masalalari qo'mitasi tomonidan O'zbekistonda raqamli demokratiyaning shakllanishi va rivojlanishi mavzusida seminar o'tkazildi. Poytaxtimizda O'zbekiston Malayziya biznes forumi tashkil qilindi. Uning doirasida kooperatsion birja ham o'tkazildi. Unda ikki tomon tadbirkorlari o'zlarining biznes imkoniyatlari bo'yicha taqdimotlar o'tkazishdi. Poytaxtimizdagi Yoshlar ijod saroyida respublika yosh olimlarining innovatsion loyihalari tanlovi g'oliblarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Aniq, ijtimoiy gumanitar va tabiiy fanlar yo'nalishlarida 3 tadan g'olib aniqlandi. G'olib bo'lgan har bir loyiha muallifiga 10 million so'm pul mukofoti berildi. Shu kunlarda yurtimizda Yevropa parlamentining Markaziy Osiyo mamlakatlari va Mo'g'uliston bilan hamkorlik bo'yicha deputatlar guruhi tashrif bilan bo'lib turibdi. Bugun delegatsiya a'zolari Oliy Majlis Qonunchilik palatasida ham bo'lishdi. Dasturimiz davom etadi. Noyabrda nimalar kuchga kiradi? Norma o'z axborot huquqiy portalida ayni mavzudagi maqola e'lon qilindi. Unda aytilishicha, noyabr oyidan savdo-sotiq qilish qoidalari soddalashtirildi. Uning bozor narxlari joriy etiladi. Sharhda shuningdek, eng kam ish haqqi, pensiya va stipendiyalar o'rta hisobda 10%ga oshirilishi, savdoni erkinlashtirishning navbatdagi bosqichi boshlanishi, ya'ni import bo'yicha olib kelingan yuqori likvidli mahsulotlar ichki bozorda cheklovlarsiz sotilishi mumkinligi, naqd pul tushumini topshirish, inkassatsiya qilish tartibi soddalashtirilishi qayd etilgan. Dasturimiz davom etadi. So'nggi paytlarda yangi tug'ilayotgan chaqaloqlarda displaziya kasalligi ko'p uchramoqda. Bu kasallikning kelib chiqishiga nimalar sabab bo'lmoqda? Umuman olganda, uni oldini olish va bartaraf etish choralari bormi? Bu savollarga hamkasbimiz Sevara Yunusova tayyorlagan lavha orqali javob olish mumkin. Tos son bo'g'imi displaziyasi chaqaloqlarda ko'p uchraydigan kasalliklardan biri hisoblanadi. Hozirda chaqaloqlarning 1000 tadan 16tasi ana shu kasallik bilan tug'ilyapti. Mutaxassislar tomonidan kasallikning kelib chiqish sabablari topilgan. Tug'uvchi ayolda tug'ruqqa tayyorlash uchun relaksin moddasi ishlab chiqariladi. Bu relaksin gormoni ayolni tos son bo'g'imlari, chanoqdagi bo'g'imlar, mushaklari,
suyaklarini yumshatib, shu tug'ruqni asoratsiz kechish uchun xizmat qiladi. Tabiiyki, bu gormon onaga shu tarzda ta'sir qilsa, onani qonidagi bolaga ham xuddi shunday ta'sirni o'tkazmay qolmaydi. Shuning uchun bolajon tug'ilganda tosson bo'g'imining suyaklari, mushaklari va bog'lovchi apparatining bo'shligi mukammal rivojlanmaganligi bilan tug'iladi. Ish jarayonida ko'ramiz, ota-onalar keladi, shu roddomda men bolam tug'ilganda shifokor oyog'idan tortib qo'yibdi, shunda chiqib qopti, shunda displaziya bo'lib qopti deb o'shunaqa fikrga borishadi. Bu noto'g'ri fikr. Chunki hech qanaqa shifokor tug'ilgan bolani yo tug'ilayotgan vaqtdagi bolani hech qachon uni displaziya yoki son suyagini tug'may chiqishi bilan uni tug'dirib tortib olmaydi. Bu patologiya onani qornining ichida rivojlanish hisobiga paydo bo'ladi. Shifokorlarning ta'kidlashicha, chaqaloqning 6 oyligigacha bu kasallik aniqlangan bo'lsa, uni bartaraf etish jarayoni oson kechadi. 6 oydan keyin aniqlansa, bunda maxsus mutaxassis ko'magi, uqalash, jismoniy davolash mashqlari kerak bo'ladi. Yurishni boshlagan bolalarda esa bu kasallikni bartaraf etish ancha mushkul hisoblanadi. Erkin yurgaylashni targ'ibot qilishimiz kerak. Bola ko'proq erkin holatda bo'lish kerak. Beshikka ham belashi o'zining me'yorlari bor. Bola faqat uxlaganda yotsin. Agar unga displaziya diagnozi qo'yilgan bo'lsa, beshikka vaqtinchalik belamagan maqsadga muvofiq bo'ladi. Asosan bola 6 oygacha bo'lsa, maxsus klinika shinalarini bemorlarga taqib turib davolash konservativ yo'li bilan juda ham yaxshi samara beradi. Afsus, bir xil ota-onalar bolasini yurib ketib bo'lgandan keyin oyog'ini cho'loqlanishini, bitta tomonga cho'loqlanib yurishini, kaltaligini ahamiyat qilishgandan keyin bizga murojaat qilishadi. Endi bu o'sha vaqtida davolanmagan displaziyani son suyagini chiqishiga olib keladi. Son suyagi chiqib ketgandan keyin uni endi afsus ochiq usulda operatsiya yo'li bilan qilib turib, joyiga solishga to'g'ri keladi. Onalarning o'zi ham bolada bu kasallikni aniqlashi mumkin. Masalan, chaqaloqni qorni bilan yotqizganda oyoqdagi son chiziqlari bir-biriga to'g'ri kelmasligi, oyoqlarning uzunligi bir xil bo'lmasligi tos son bo'g'imlari displaziyasiga gumon qilinadi.